Hammaga assalomu alaykum. Navbatdagi mijozimiz Turkiston Avenue loyihasidan xonadon xarid qildilar. Muzaffar aka, tabriklayman, aka. Rahmat. Xayrli bo'lsin, qutlug' bo'lsin. Narxlar ma'qulmi, joylashuvlari ma'qulmi? Bunda joylashuvlari, narxlari zo'r. Sizlarga ham rahmat. Arzon, chiroyli qilib, скидка da qilib berdilar. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Zo'rmi? Zo'r, hamma narxlar, hammaga tavsiya qilamiz. Bu yerdan kelib olinglar. Juda chiroyli, zamonaviy uylar bo'lyapti. Gap yo'q, aka, rahmat. Sizga ma'qul kelganidan biz ham xursandmiz, aka. Bonus sifatida sizga Turkiston mebellaridan 5 li vaucher, borib mebelni tanlab, скидка da olishingiz mumkin, aka. Rahmat. Allight kompaniyasidan ham 5 li vaucher, borib texnikalarni olishingiz mumkin. Orqada telefon nomerlari bor. Remontga ishlataverasiz. Rahmat. Remontingizga yana mahsulotlarni Me'mor magazindan ham olsangiz bo'ladi, katta-katta chegirma asosida. Bo'ldi, rahmat. Alloh bo'lsin, Yashanglar. aka. Domstroydan ham xuddi shunaqa remontingizga katta-katta chegirmada narsalar olsangiz bo'laveradi, aka. Bo'ldi, rahmat. Va bizni nomimizdan, kompaniyamiz nomidan oz bo'lsa подарка si, aka. Rahmat. Alloh bo'lsin, xayrli bo'lsin, O'rnidan aka. to'ldirsin. Rahmat. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Qolamiz, aka. Ha, rahmat. Qolgan mijozlarimizni ham sotuv ofislarimizda kutib qolamiz. Kelib, xonadon tanlab, savdolashib, xonadon xarid qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.